Siz ham Uzum Marketda savdolarni amalga oshirishni plan qilib qo'ygan bo'lsangiz bilan birgalikda Xitoyning 1688, Pinduoduo va Taobao saytlaridan. Mana 2025 yilda ham tugashiga oz fursatlar qoldi, do'stlar. Biz 2025 yilda boshida qancha planlar qilib qo'ygandik. Men uni qilaman, men buni qilaman, buni qilaman deb, lekin biz hali ulgurganimiz yo'q. Shu jumladan siz ham Uzum Marketda savdolarni amalga oshirishni plan qilib qo'ygan bo'lsangiz, lekin bu rejani amalga hali oshirmagan bo'lsangiz va kechikayotgan bo'lsangiz, Income Biznes maktabi siz uchun professional onlayn kurslariga, shu bilan birgalikda Xitoyning 1688, Pinduoduo va Taobao saytlaridan qanaqa qilib narsalarni zakaz qilish va qaysi kargo bilan ishlash qulayligini video darslik ko'rinishiga olib kelib, biz sizga 2,5 million so'mlik kursimizni 299 ming so'mga birinchi ulgurgan 100 ta insonga sovg'a qilishga qaror qildik. Pastdagi havola orqali ma'lumotlaringizni qoldiring va o'sha 100 ta insondan bittasiga aylaning.